Bismillah. Sabr qiling kelin. Ichingizda qurtingiz bormi nima bola? Ye, bizni uyda ovqatni kattalar boshlaydi, xo'pmi? Ey dadasi, kelmaysizmi siz ham ey? Hozir, hozir mana mana. Pishdim ovqat, hozir boryapman mana. Hozir, hozir, hozir. 1 minut. Oh, oshmi? Bitta tuvaletga kirib chiqay hozir. Voy. Tualet suvi ketmayapti. 6 sekund. 1 minut. Hozir, hozir. Hozir. Bu kishiniki nuqul ovqat payt tutadi. Hozir, hozir, hozir. 1 minut, 1 minut. Dada, qornimiz och qolib ketdi, kelasizmi? O'l, o'lib ket murdashev. Uzr, uzr. Hozir. Qo'y hidi bo'pti. Popalarimni almashtirib chiqay. 1 minut, hozir, hozir. Ina hozir ochlikdan o'laman. Excuse me, excuse me. O'lay. Endi qayerga? Achotim yirtiq kelin oldin oqlay. Chotingga kuydirib chiqqan. Sorry, sorry. Qani dada? Qani, bismillah. Dilnoza qizing telefon qilyapti. Alo. Ha. Aha. Bo'pti. Hop. Qani endi bismillah. Padaringga la'nat. Hozir 1 minut. Jim o'tiring, och qoringa yoqadimi? Nimani sen yeyman? Eshityapman kelin. Man senga qanaqa kabel qo'y deganim uyga. Zamikani bo'lib portlabdi-ku. Oddiy kabel qo'y. Sifatsizdan qo'ydingmi? Man senga artikul kabellardan qo'ygin degandim. Buni ichidagi simi toza misdan. Har bir metri bor-ku, tekshirilgan. Yozda ham, qishda ham cho'tki ishlaydi. Zamikaniya bo'lmaydi, portlamaydi, tokni zo'r o'tkazadi. Agar mana shu kabellardan uyimizga polni o'tkazsak, ishon butun umr xizmatimizni qiladi. Zo'r. Bo'pti, kayfiyatni buzmaylik. Qornim och qolgan, osh taomliklar. Qani, bismillah. Absamad. Bola Absamad, dard Absamad. Ye, ye, jo'ra. Rizqim qo'shilgan ekanda, ha? Ke, ke. Rizqam o'lsin har kuni qo'shilmay. Qani. Boshla. Yo, sen boshla, sen kattasan. Amma kattaman, ha? Ha. Men boshlashim kerak. Ha. Bitta qo'lim yuvaydi hozir. O'lib ket, o'lib ketlaring, bo'ptimi, xo'pmi? Yursin.